Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi tomonidan xalqaro terroristik tashkilot a'zolarining biri qo'lga olindi. Gumon qilingan qirg'izistonlik fuqaro o'lka hududida terroristik aksiyalarni tayyorlashni ko'zlagan. Ma'lumotga ko'ra, qo'lga olingan fuqaro xalqaro terroristik tashkilot rahbarlarining topshirig'i bo'yicha qo'lda yasalgan portlovchi moddalardan foydalanish bilan teraktni amalga oshirishni ham rejalashtirgan. Ma'lum bo'lishicha, qo'lga olingan kishi Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining tergov qamog'iga kiritildi. Hozirda tergov ishlari bormoqda. Bir hafta davomida 334 haydovchi mast holatda qo'lga olindi. Bu haqda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bosh boshqarmasining matbuot xizmati bildirdi. Ma'lumotga ko'ra, so'nggi bir hafta ichida ma'muriy javobgarlikka 23 ming haydovchi tortilgan. Uning 334-i mast holatda mashina boshqargani uchun qo'lga olingan. Katta tezlikda borayotgan yana 3 mingdan ortiq haydovchi aniqlandi. Bundan tashqari 1134 mashina jarima maydoniga kiritilgan. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bosh boshqarmasi haydovchilarni yo'l qoidasini saqlashga chaqirdi. Kecha Qirg'iziston Xalq Respublikasining xalq artisti Ashir Choqubayev vafot etdi. Bu haqda kinematografiya departamenti bildirdi. Unga ko'ra, Ashir Choqubayev so'nggi 5 yilda kasallik bilan kurashdi. U 70 yoshida vafot etdi. Ashir Choqubayev kino karyerasini 1968 yilda boshlab, Ko'chmanchilar, Qurmanjon Datqavoy, Loy malikasi kabi filmlaridagi rollari bilan tanilgan. Ginnesning rekordlar kitobi uchun tayyorlangan 5 barmoq 1 tonna 464 kilogram, chuchuqi esa 117 metrni tashkil qildi. Tadbir tashkilotchilari Ginnes kitobining avvalgi rekordidan o'tganini, barcha talablarni bajarish bilan tayyorlangan taomlar rekord kitobiga kiritiladi deb xabar qildi. Jarayonga Ginnes rekordlar kitobining vakillari ham qatnashdi, biroq rekord qayd qilingani yoki yo'qligi haqida xabar berilmagan. Qozog'istonning Ostona shahrida 2015 yili 736 kilogram 5 barmoq tayyorlanib, Ginnesning rekordlar kitobiga kiritilgani aytilgan. Bu safar Bishkekda 1 tonnalik 5 barmoq va 110 metrlik chuchuq tayyorlandi deb aytilgan. Taom uchun 8 yil qisoyilgan umumiy 1,5 tonnaga yaqin go'sht pishirildi. 150 litrga yaqin 12 doshqozon o'rnatilgan. Qirg'izistonliklarning maoshi ortmoqda. Bu haqda Milliy statistika qo'mitasi bildirdi. Unga ko'ra, o'tgan yili o'lka bo'yicha o'rtacha maosh 2016 yilga nisbatan deyarli 7% ko'payib, 223 dollarni yoki 15391 so'mni tashkil qildi. Maoshlar ko'proq xizmat ko'rsatish tarmoqlarida ko'tarilgan. Xizmat ko'rsatish xodimlari oyligini bir yilda 21% ko'targan. Ishsizlik ham kamaydi. Migratsiya xizmatining ma'lumotida ish izlab ro'yxatda turganlarning ulushi 4,5% qisqarib 82 ming fuqaro tashkil qildi. Uning yarmidan ko'pi ayollar. O'shta oblast bo'yicha Qur'on o'qish tanlovi o'tdi. 10, 20 va 30 bora Qur'onni yoddan bilgan 100ga yaqin ishtirokchi o'zlarini sinab ko'rishdi. Natijasi yomon emas. Qiroat bilan Qur'onni yoddan aytganlarning eng yaxshilari aniqlanib, respublika tanloviga yo'llanma olishdi. Payg'ambarimizning tug'ilgan kuni munosabati bilan 8-chi marta o'tkazilayotgan Qur'on musobaqasidan muxbirimiz hikoya qiladi. Erkinbek Abdulakim o'g'li Qur'on musobaqasiga Novqat rayonidan kelib ishtirok etmoqda. Otasi dinga e'tiqodi kuchli bo'lgani bois Erkinbekni Qur'on yodlab, madrasada o'qishiga qiziqish yaratgan. 3 yildan buyon Qur'on musobaqalarida qatnashib, muvaffaqiyatlarga ham erishgan. 3 yildan beri qatnasham. 2016 yilda 2017 mana bu yil qatnashib chatamiz. Yildan yilga bu yerda shunday osh bo'yicha, osh oblast bo'yicha qarlar kelib, ularni ko'rib, odamda qiziqish paydo bo'ladigan. Ошем жыл сайын 30 параны катышсам деген эми 10 параны мен кылбай көйтөйүн деген ошондой эмелер бар. Tanlov 3 tur bilan baholanadi. Muqaddas Qur'on kitobining 3dan 1ini yodlaganlar 10 porada, 3dan 2sini yod olganlar 20 porada, to'liq yodlaganlar 30 porada qatnashmoqda. Bundan tashqari ishtirokchilar soni 25 nafardan ortmagan bo'lib, ovozi tiniq bo'lishi shart. Umumiy 100 ga yaqin ishtirokchi tanlovda qatnashish uchun ro'yxatdan o'tgan. Birinchi Экинчи орунду алгандар Бишкекке финалга жолдом алышат. Ал жерден финалга жалпы Кыргызстан боюнча карылар биринчи, экинчи орунду алгандар келип катышып, жарыштан биринчи орунду алгандар башка мамлекеттеги
эл аралык куран жарыштарга катышууга жолдомо алышат. Мусабакада иштирок эткендерди баholash үчүн махсус хакемлер гуруху түзүлгөн. Улар иштирокчилар жол койгон хатоолорун, куран окуштагы саватхонликни, кыраат менен окуш юнолишларын карап, очко коюшады. Дин ходимлеринин таакидлашча, куран жодлоп беллешүүдө катнашыйоткендердин саны көпайып бармакта. Бул конкурс менен балдарыбыздын куранга болгон сезимин ойготуу. Ошону менен жылдан жылга Куранды бышык жаттаган жана жылдан жылга Куранды кооз окуган көркөм үнү менен окуган жигиттерибиз, жаштарыбыз, кыздарыбыз, балдарыбыз көбөйүүдө. Алардын саны артып барууда. Кыргызстан мусулмандарынын диний башкармасы тадбырны 8 жылдан буюн өткөзүп келмокта. Тадбырны уюштуруш аркылы жаштарга Куран таалиматын таргиб кылыш иктидорлуларын халкаро мусабакаларга даярлаш ва унда иштирок этишке көмөктөшүштөн иборат. Куран конкурсубуз жылдан жылга балдарыбыздын өсүшүнө, жылдан жылга балдар каарларыбыздын көбөйүшүнө бул салым кошуп атат деген ойдобуз. Облыс тандоодо 3 порадан 1-чи ва 2-чи орунду алган 6 нафар голуп Республика Куран мусабакасыга жолланма алады. Унда хам голуп болгонлар халкаро мусабакаларда иштирок этишади. Ошто жаш манасчылар тандалып отмокта. Тандоо Кытайлык кыргызлардан чыккан манасчы Жусуп Мамайнын 100 жылдыгы мунасабаты менен бүтүн жахан көчмөнчүлөр оюндарына тайяргарлык көрүш максатында уюштурулмокта. Бу хакта Ош шаар билим бериш башкармасы билдирди. Тадбирге мектеп окуучулары иштирок этишет. Уларга Манас эпосун айтыш махарати, сахнада өзүнө тутуш маданиятына карап баа берилет. Тадбир Оштогу келечек балалар ижодий марказында болот.